Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Vodnikda Sabr maktabni to'g'risidagi ko'chada 450 kvadrat bir etajli hovlimiz sotiladi. Shuni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Bu joyimiz 100 million arzonladi. Ekranda mulk egasi nomerini yozib qoldiraman, o'zlaringiz kelib savdolashaverasiz. Bismillah deb boshlaymiz обзор imizni. Навес lar qilingan, yana брусчатка lar ham qilingan. Bu yonimizda ulli darvoza, bu yonimizda зеленый zona, oynalarimiz akva. Gap yo'q. Esa bismillah deb ichana giramiz. Kirgandan keyin bir ulli dalona giramiz. Obunachilar, uyimizga yaxshilab e'tibor beramiz. Bu yon tarafida yana умывальник, bu yonimizda котёл, gaz, suv, suyutdan muammo yo'q, dımzo'r. Отопление bayna dalanimizdan ham. Gap yo'q. Uyimizda hamma yeri pol. Turgan yeri dımzo'r. Bu yon tarafida bir ulli спальня si bor yana. Спальня sida ham отопление bor, oynamiz ko'chaga qaragan. Дальше ketamiz. Bu yonimizdan ham bir спальня si bor. Bu спальня mizdan ham отопление bor, oynasi zala qaragan. Aranda ko'rsataman hozir. Bu yon tarafimizda yana bir ulli спальня si bor. Bu спальня mizdan ham отопление bor. Oynasi ko'chaga qaragan. Bu yon tarafimizda yana bir ulli спальня si bor. Bu спальня mizdan ham отопление bor. Bu спальня mizning oynasi arani zala qaragan. Uyimizda remontlar ham нормальный. Turgan yeri dumzo'r. Bu yon tarafida bir ulli zali bor yana. Bu zalından ham отопление bor yana. Gap yo'q. Dalanamizni yana bir yaxshilab ko'rib beringlar. Bog' tarafini ko'ramiz. Bog' tarafi ham dum. Bu yon tarafda bir ulli кухня si bor yana. Кухня mizda ham hamma narsa bor. Bu yon tarafida vanna tualet yana kafeldan chiqib turibdi. Bog' tarafini ko'ramiz. Bog' tarafidan ham ko'cha tualet bor yana. Yonimizda кладовка, kelsangiz o'zingiz yaxshilab ko'rasiz. Ekranda mulk egasini nomerini yozib qoldiraman. Pulini ham ekranda yozib qoldiraman obunachilar. Esas shunga qarab telefon. Esas sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat.